Mana bu ovqatlanish yo'nalishingiz, ovqatlar yeyapsiz, har xil yo'nalish va keyin mana bu yerda serotonin garmoni bo'ladi. Bu xotirjamlik garmoni, mushkilolikdir. Bu ayol erkakka ham bir xil ishlaydigan formula bu. Masalan, mana shuni hamma narsani 5 mahalga aralashtirib yesangiz ham do'stlar, hisoblasangiz, ja borsa 1500 yegan bo'lasiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Nuriddin Ergashev, kanalimda ko'rib turganingizdan xursandman. Do'stlar, bugun bir nechta mavzu haqida bo'ladi dieta bo'yicha. Diqqat bilan ko'rsalaring, bu dietani boshlamoqchi bo'lgan kishilarga ham foydasi tegadi va dietada yurgan kishilarda ham va dietani to'g'ri qilyapman, 1 kilogram ham natija ko'rmadim deganlarga ham bo'ladi do'stlar. Oxirgacha ko'ramiz. Unda daftar bilan ruchkani qo'lingizga oling. Bu yerda tushirilgan narsalarni siz ko'chirib olsangiz, sifatini oshirasiz dietangizni. Do'stlar, agar kanalimda yangi bo'lsangiz, videolarimni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, qisqacha o'zim haqimda ma'lumot bermoqchiman. Men yaqin 2 yilgacha 120 kilo vez bilan qiynalib kelganman va 2 yil, shu yaqin 2 yilda dietani yo'lga qo'yib, to'g'ri ovqatlanishni 30 kilogramga ozdim, ya'ni 90 kiloga tushdim 120 dan. Mana shuni opalarimiz bilan, aka-ukalarimiz bilan bo'lishib kelyapman. Agar sizga ham qiziq bo'lsa, siz ham ozmoqchi bo'lsangiz, 100 dan ziyod videolar bor kanalimizda. Bemalol ko'rib, o'shalardan foydalanib, ozishlikni yo'lga qo'yishingiz mumkin. Bu dietani boshlayman degan kishilarga bo'ladi do'stlar. Hozir dietani qanday boshlab olamiz? Hozirroq kichkinagina formulasi bor, o'shani tushunib olsangiz, keyin bemalol dietani boshlaysiz. Qarang, diqqat bilan qaraysiz. Bir sutkada 1 kilogram tana massasi uchun 1 soatga 1 kilokaloriya sarflaydi yoqilg'i tanamiz. Endi bir sutkada, mana bir sutkada necha soat? 24 soat. Bir sutkada 24 soat. Endi diqqat qilasiz mana shu joyda. Agar siz hozir start va vesingiz 90 kilogram bo'lsa, 90 kilogram yoki bo'lmasam 80 kilo bo'lsa, 100 kiloni olaylik, xo'p. Например, mana 24 soatni 24 ko'paytiramiz 100 ga, ha? Men например olyapman-da 100 da. Mana 2400 kilokaloriya. 2400 kilokaloriya. Demak, 24 soatda 100 kilolik odam 2400 kilokaloriya sarflaydi, ha? Endi qarang, siz 10 kilogramga birinchi 10 kiloni olasiz, 10 kiloga tushib olishingiz kerak. Birdan 20 kiloni hisoblamaysiz-da, 10 kilo 10 kilo tushasiz. Masalan, hozir 100 kilolik odam endi 90 ni, mana 24 ni ko'paytiramiz 90 ga. Barobar 2160. Sizni koridoringiz 2160. Mana shu 2160 dan yegan narsalaringiz oshib ketmasligi kerak. Yegan narsani ham hozir hisoblaymiz do'stlar. Mana eslab qoling. Misol uchun do'stlar, mana balkim 80 kilolik odam bordir, balkim 70 kilolikdir. Bu ayol erkakka ham bir xil ishlaydigan formula bu. Masalan, 80 kilolik odam o'zini 80 kilosini ko'paytiradi. Mana 24 ko'paytiramiz 80. 1920 bo'ladi. Bu kishi 10 kiloni olgandan keyin mana 24 ko'paytiramiz 70 qilsak barobar 1680 bo'ladi. 1680. Mana shundan oshirmaslik kerak. Например, qarang, yana qaytaramiz tushunarli bo'lish uchun. Siz masalan 100 kilo bo'lsangiz, sizning hozirgi tana massangiz sarflayotgani bir sutkada, bir soatiga 1 kilokaloriyadan 24 soatga 24 ko'paytiramiz 100 ga, hozir kilogramingizga ko'paytirdik 2400 bo'ldi. Hozir siz 10 kiloga birinchi tushib olishingiz kerak, 24 ni ko'paytirasiz 90 ga. 2160 dan o'tmaslik kerak. Diqqat qildingiz, ha? Mana do'stlar, mana bu hozir bu tablitsasi. Masalan, 90 kilolik odamga 1920 dan o'tmaslik kerak edi-ku. 1920 dan o'tmaslik kerak edi. 90 kilolik odam kaloriyasi 1920 dan o'tmasligi kerak. 1920 ni kiritib qo'yaylik mana. 1920 dan o'tmasligi kerak. Endi qarang. Masalan, xohlagan narsangizni berdi. 100 gram qaynatilgan grechka 100 grami 110 kaloriya bo'ladi. Siz 300 gram yesangiz 330 kaloriya bo'ladi bir mahalingizda. 300 gram juda ham ko'p bo'lib ketadi. 200 gram salatlari bilan boringki 300 kilokaloriya bo'lsin. Qaynatilgan makaron 112 kilokaloriya 100 grami. Bundan ham 200 gram yesangiz 224 bo'ladi. Mana grechkalik sho'rva, tovuqlik. Grechka sho'rva, tovuqlik 75 kilokaloriya. Juda ham kam kaloriyasi mana
Grechkalik tovuq sho'rvani o'tgan kuni qilib ko'rsatdim, meni videolarimda bor. Mana tovuq sho'rva 65 kaloriya tovuq sho'rvani o'zi juda ham kam 100 grammiga. Bundan 300 grammni bir kishi juda ham katta kosa bo'lib ketadi 300 grammi. Mana shuni hamma narsani 5 mahalga aralashtirib yesangiz ham do'stlar hisoblasangiz ja borsa 1500 yegan bo'lasiz. 1500 yegan bo'lasiz. Hali bungacha yetib kelmaysiz. Mana shu to'g'ri ovqatlanish bo'ladi. Agar siz shiraliklar, tort yesangiz yoki bo'lmasam pirojni, kolbasa, nonlarda juda ham kilokaloriya juda ham ko'p bo'ladi. Bu siz masalan qarang. Bitta tortingizda bir kisok tortda masalan mana shunday bir kisok tortda bir kisokida mana bu tort deylik 1200 kaloriya bor. Bitta tortda bir kisok tortda 1200 kaloriya bor. Sizga o'zi jami bo'lib 1920 kerak edi. Ertalab, например, ertalab bir kisok tort yedingiz, uje yarimidan ko'p limitingizni, chegarangizdan o'tib ketdingiz siz. Bundan keyin kechqurungacha yana nima yeysiz? Juda ham kam qoladi. Mana buni 1900 dan o'tib ketsangiz, uje insulindan o'tib ketasiz, yog'ni quflab qo'yasiz, yog' erish jarayonini quflab qo'yasiz. O'shaning uchun tortlar, shirinlik, nonlar umuman kategorik mumkin emas to'g'ri ovqatlanayotgan odamga. Siz, например, 90 kilolik odam 50 kiloga tushgandan keyin, 50 kiloga tushgandan keyin bemalol hamma joy toksinlardan, organizmingiz shlaklardan, toksinlardan, kerakli narsalardan insulinni hammasini pagasit qilganingizdan keyin bemalol aralashtirib yeyversangiz bo'ladi. Xuddi menga o'xshab, hozir men uje 30 kilo ozganman. Xohlagan narsamni yeyman va bir kun bir haftada 2 marta dieta qilaman, normal dieta. Qolgan 5 kunga xohlagan narsamni aralashtirib yeyman, lekin men ham hozir o'zimni chegaramni bilaman. Hozir meni ham chegaram 2300 kaloriyadan hech qachon oshirmayman men ham. Hamma narsani yesam ham 2300 dan oshirmayman bir kunligimda. Endi qarang do'stlar, chalg'imaymiz. Diqqat qiling, chalg'imaylik. Tak. Mana 1500 yedingiz ha bir kunda. 1900 gacha hali juda ham ko'p bor edi. Siz 10000 qadam yuring deyman-ku, masalan, hozir mana bular. Mana buni yozib oldingizmi? Hozir o'chiraman. Mana shuni yozib olsangiz, qotirib qo'yaman. Mana shuni tablitsasi ham juda ham kerak bo'ladi. Mana shuni yozib oling do'stlar. 1 minutga. Hozir buni qotirib qo'yaman. Pauza qilib yozib olsangiz bo'ladi do'stlar. Mana shuni. Do'stlar, mana 1500 ni kun uzoq yedingiz. 1500 yeng, mana shu to'g'ri ovqatlanib, например. Endi 10000 qadam yurdingiz siz. 10000 qadam deylik. 10000 qadam yurdingiz. Bundan 500 kaloriya sarfladingiz. 500 kaloriya ketdi sizdan. Kechqurungacha 500 kaloriya ketdi. Bunda 1000 qoldi. Mana buni 1000 qilib qo'yamiz endi. Hozir. Buni 1000 qildik, 1000 kaloriya qoldi sizda. Endi kechqurun normal uxlaysiz. Uxlaganingizdan keyin sizni haroratingizni 36 darajaga, 36.6 darajaga ushlab turish uchun organizmingiz yoqilg'ini mana bu yog'dan oladi. Yoqilg'ini yog'dan oladi tanangizdagini. Mana shu jarayonda juda ham sog'lom ozish bo'ladi. Mana endi tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi ikkinchi mavzuga o'tamiz do'stlar. Do'stlar, bizga nima uchun yog' mumkin emas va shirinliklar mumkin emas? Hozir men sizga qo'ldan kelgancha tushuntirib beraman. Nima uchun kategorik mumkin emas deyman-ku? Mana shu dieta qilayotganlarda. Masalan, siz mana bu ovqatlanish yo'nalishingiz, ovqatlar yeyapsiz, har xil yo'nalish va keyin mana bu yerda serotonin gormoni bo'ladi. Bu xotirjamlik gormoni ovqat yegandan keyin insulinni agar normalni bu xotirjam bo'lib tursa, insulinni yuqoriga ko'tarib yormaydi. Agar bunga xavf signali kelsa, xavf signali kelgandan keyin bu insulinni yuqori darajaga ko'tarib yoradi yoki bo'lmasam juda ham bu shirinlik qabul qilgandan keyin insulin yuqorilashib ketadi. Agar siz mana bu yoqda ertalab qarang, buni xotirjam qilib turishimiz uchun 5 mahal ovqatlanamiz. 1 mahal soat, mana bu 5 ta bu nima? Kardio. Bu vaqtimiz masalan ertalab soat 7 da yoki bo'lmasam soat 7 da perikus 10 da, abet 12 da, yana bir perikus soat 4 larda, ujinimiz soat 7 da bo'lyapti. Bu yerda mana shularni qoldirmasdan yeb tursangiz, normal serotonin xotirjam bo'ladi. Yog' erish jarayoni ham erib, o'zini yo'nalishida yog'lar erib ketaveradi. Agar siz yog'li narsa yesangiz, mana bu yerdan kelayotgan nima?
birdaniga xolesteringa o'tib ketadi yoqqa. Buni nimasi yana kattalashadi. Agar siz yegan narsangiz shirinlik yesangiz, shirinlik siraz insulinga o'tadi. İnsulin mana bu yegan narsangiz uje ko'tariladi-da, mana buni ko'tarilib ketib yog'ni bloklashga olib keladi. Mana bu yog' bir joyda yana yog' zaxirasiga qolib ketadi. Bu erish to'xtatib qo'yadi. Agar siz shirinlik yedingizmi yoki bo'lmasam yog'li mahsulot yedingizmi, xamirli narsa yedingizmi? Do'stlar, insulin yuqorilashib ketgandan keyin sizda 2 kun, 2 sutka erish jarayoni bo'lmaydi, vesingiz qotib qoladi yoki bo'lmasam aksincha semirishga olib keladi bu narsa. O'shaning uchun yog'li narsalar ko'pchilik savol beradi. Asl choy ichsa bo'ladimi, shakar choy ichsa bo'ladimi, yana nimalardir deb savol beradi. Bir kusok non yesam bo'ladimi deb. Nonni qora nonni, lekin oq nondan kech olmayotganlar albatta qora nonga almashtirib turishi mumkin boshida yoki kepagli nonga. Bu ham juda ham kamroq narsani beradi. Mana buni yo'nalishidan o'tib ketmaslik kerak. Serotonin insulinni yuqoriga ko'tarib yubormaslik kerak, do'stlar. Insulin yuqoriga ko'tarilib ketishi bu yog'ni, demak, yo'lini to'sib qoladi, bloklab qo'yadi yog' erish jarayonini. Do'stlar, agar siz dietada kelayotgan bo'lsangiz, masalan 10 kun o'tdi, 20 kun o'tdi oradan, lekin hech qanday rezultat yo'q. Kimlardadir jigarini yog' bosgan bo'ladi. Buni ko'p videolarimda aytib kelganman. Meni videolarimni har kuni yangi-yangi odamlar ko'ryapti. Kimdir eshitmagan bo'lishi aniq. Agar kimdadir shunaqa narsa kuzatilayotgan bo'lsa, sizning organizmingiz birinchi jigarni yog'dan tozalab oladi-da, keyin boshqa qismingizga o'tadi. Birinchi o'rinda ichki organizm bilan shug'ullanadi ozishlikda organizm. Jigaringizni tozalaydi yoki bo'lmasam qaysidir bir a'zoingiz yog'langan bo'lsa, o'shalarni tozalab, keyin boshqa joyga o'tadi. Siz menda o'zgarish bo'lmayapti deb dietani to'xtatib qo'ymang, do'stlar. Birinchi jigardan tozalanib, bu sog'lom tozalanish bo'ladi va siz dietani davom ettirib ketaveringiz. Demak, dietani davom ettirib ketyapsizmi? Siz natija bo'lmaydi degan narsa yo'q. Albatta natija bo'ladi. Ikkinchi mavzumiz, do'stlar, kimdir aytadi, men boshladim deydi, 10 kun, 15 kunda 5 kilogram yoki bo'lmasam 4 kilogramni tashladim-da deydi, to'xtab qoldim deydi. Bularda birinchisida ozish jarayonida birinchi bosqichda ichimizdagi ortiqcha suvlar, keraksiz suvlar, bizga umuman keraksiz suvlar chiqib ketadi, keraksiz suvlar. O'shani chiqib ketgandan keyin 5 litrcha suv chiqib ketdi, masalan, keraksiz u. Endi birdaniga chiqib ketmaydi bu narsa. Kunlar o'tib, masalan, qanchadir grammdan chiqib ketadi. İkinci bosqich yana bu kishilarga ham jigarga keladi keyin, agar jigar yog' bosgan bo'lsa. Kimlargadir birdan jigar tozalash kerak bo'ladi, ortiqcha suv ko'p yig'ilmagan bo'ladi. Bularga birinchi bosqichdanoq jigarni tozalash bilan shug'ullanadi. Kimdadir birinchi zo'r natija bo'ladi, ortiqcha suvdan chiqqandan keyin ikkinchi bosqich yoqqa boradi. Yoqqa borguncha ozroq vaqt o'tadi, do'stlar. Yoki bo'lmasam birdan yog'larni tozalab oldi. Uchinchi odam yog'larni tozalab oldi. Ortiqcha suvlari ham chiqib ketdi, 5 kilogram tushgan, endi plato rejimiga tushgan bo'ladi bu kishi, masalan. Masalan, do'stlar, kimdir yog'larini ham eritdi va qanchadir natija ko'rdi, 5-6 kilogram yoki bo'lmasam 7-10 kilo ozgandan keyin, mana bu startovi kilogramidan, masalan, 100 kilolik odam 90 kiloga yoki bo'lmasam 92 kiloga tushdi-da, bu yerda plato rejimiga tushadi, plato rejimida ozroq o'tiradi, organizm o'rganish kerak yo'qotgan kilogrammiga, do'stlar. Keyin yana davom etadi. Bu to finishgacha, masalan, siz maqsadingizgacha 90 kilolik odam 60 kiloga tushmoqchimi? Finishgacha bu plato rejimi bir marta yoki 2 marta yoki 3 martagacha kuzatilishi mumkin, to'xtab qolishi. Kimlargadir bir martadan keyin bemalol organizm o'rganadi, kimlardir yosh kishilarga, do'stlar, tezroq yetib boradi. Platosiz plato bir marta uchraydi, lekin men ham 7 kilogram tashiganimga 1-2 hafta platoda o'tirganman, adashmasam. Do'stlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Bu doska bilan ishlashimizning birinchi videosi. Agar kamchiliklar bo'lsa, uzr. Videolar davomida to'g'rilab ketamiz. Agar nutqimizda kamchiliklar bo'lsa, uzr, do'stlar. Nima kerak bo'lsa, qanaqadir savollar sizni qiziqtirsa, nimagadir tushunmayotgan bo'lsangiz, qanaqa mavzuga video olib chiqishimizni, sizda plato bo'ldimi yoki bo'lmasam sizda birinchi ortiqcha suv chiqib ketib, siz ozroq yesizlik kutdingizmi yana tushishini qayta, ana shuni kommentariyada yozing va sizga kerakli bo'lgan savollarni yozing, do'stlar. Kelgusi videoda uchrashguncha xayr. Biz bilan birga bo'ling. Kamchiliklar uchun uzr, do'stlar.